Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Denov tadbirkorlik pedagogika instituti pedagogika va psixologiya kafedrasi o'qituvchisi Yo'ldosh Tojiddin Abdukarimovman. Umumiy psixologiya fani bo'yicha bugungi mavzuyimiz sezgi haqida umumiy tushuncha. Sezgi haqida umumiy tushuncha, reja. Sezgi to'g'risida umumiy tushuncha. Ikkinchi rejamiz sezgilarning umumiy qonuniyatlari va sezgirlik. Uchinchi rejamiz sezgining fiziologik asoslari. Va keyingi rejamiz sezgi turlarining psixologik tavsif haqida sizlar bilan bahs va munozaralar va tushunchalarni berishga harakat qilaman. Sezgi to'g'risida umumiy tushuncha. Sezgi deb nimaga aytiladi? Narsa va hodisalarning sezgi organlarimizga ta'sir etib miyamizda aks ettirilishiga sezgi deb aytiladi. Ya'ni sezgi borasida o'sha ilmiy ta'limotlarga ko'ra narsa va hodisalar shularning tarkibiy qismlari, xususiyatlari, shakllari, harakatlarning birlami hisoblanib, sezgining o'zi esa tashqi va ichki qo'zg'alishlarning sezgi a'zolariga ta'sir ko'rsatishining mahsuli deb aytib o'tib ketiladi. Sezgi, ya'ni sezgida o'sha narsa va hodisalarning, masalan, o'sha 5 ta asosiy sezgimiz bo'ladigan bo'lsa, ko'z, quloq, burun, ya'ni teri va ta'm bilish sezgilari bo'ladigan bo'lsa, shularga narsa va hodisalarning ta'siri miyada aksi sezgida misol ko'rinishimiz mumkin bo'ladi. Sezgini turlari quyidagilardan iborat bo'ladi. Ya'ni sezgining turlarini Sherrington 3 ta katta guruhga bo'lib o'rganadi. Ya'ni ekstraretseptiv sezgilar, intraretseptiv sezgilar va propriotseptiv sezgilarga ajratib ko'rsatib berishga harakat qiladi. Sezgining turlarida birinchisi o'sha ekstraretseptiv sezgilarda ko'rish sezgilari, eshitish sezgilari, hid bilish sezgilari, ta'm bilish sezgilari va teri sezgilari ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingisi propriotseptiv sezgilar, bular ya'ni bo'g'imlarda, paylarda bo'ladigan sezgilar. Keyingisi intraretseptiv sezgilar esa ular organik, ya'ni organda joylashgan sezgilarga intraretseptiv sezgilar deb aytib o'tib ketiladi. Sezgi o'zi qanday hosil bo'ladi? Ya'ni sezgi bu Pavlov birinchi o'rgangan, ya'ni analizator deb aytib o'tib ketadi. Analizator 3 qismdan iborat. Ya'ni periferik, birinchisi periferik uchi, ikkinchisi aferent va eferent markazga intiluvchi va markazdan qochuvchi, uchinchisi esa qovoq osti va qovoq usti jarayonlardan hosil bo'lgan bog'lanishlarni tushuntirib o'tib ketadi. Mana shu 3 ta bosqich sezgini hosil bo'lishiga juda ham katta hissa qo'shadi deb Pavlov aytib o'tib ketgan. Pavlov yana shuni ta'kidlaydiki, nazariyalarida agar analizatorlardan biror biri ishlamasa, sezgi hosil bo'lmaydi deb ta'kidlab o'tib ketadi. Masalan, o'sha 3 ta qismi, birinchi o'sha sezuvchi periferik uchi, masalan, retseptorlarda shikast bo'lsa yoki bo'lmasa aferent va eferent tashuvchi nerv bog'lari, nerv tom bog'lanishlarida, ya'ni nerv to'qimalarida biron bir jarohat bo'lsa yoki shikastlanish bo'lsa, unda ham sezgi yoki bo'lmasa markazda ham biror bir zarar yoki bo'lmasa biron bir shikast bo'ladigan bo'lsa, unda sezgi bo'lmaydi deb aytib o'tgan. Pavlov shu analizatorlarni 5 ta qismga bo'lib o'rgangan. Ya'ni birinchisi ko'rish analizatori, keyingisi eshitish analizatori, hid bilish analizatori va ta'm bilish analizatori, oxirgisi esa teri analizatorlarga bo'lib o'tgan. Demak, analizator 3 qismdan iborat va 5 ta analizatorni alohida ta'kidlab ko'rsatib o'tgan. Demak, o'sha sezgi turlaridan biz hozir ko'radigan bo'lsak, o'sha ko'rish sezgilari, ko'rish sezgisi bu ko'z hisoblanib, bu yorug'likni ko'rishdan va uchburchak yorug'lik nuri uchburchak prizma orqali o'tib singanda ko'rish hosil bo'ladi deb aytib o'tib ketgan. Ko'rishda xromatik va axromatik ranglar o'sha kamalak ranglari, axromatik ranglar esa oq va qora ranglarni ta'minlab beruvchi ranglarni hisoblasak, bunda ko'zda tayoqchalar va kolbachalardan iborat deb aytib o'tib ketadi. Kolbachalar 7000 tadan iborat bo'lsa, tayoqchalar esa 130 mingga yaqin deb aytib o'tib ketadi. Ya'ni o'sha ko'z soqqamizda tayoqchalar va kolbachalar o'sha ranglarni ajratishga juda ham muhim rol o'ynaydi deb aytib o'tib ketadi. Keyingi o'sha sezgi a'zomiz eshitish bo'ladigan bo'lsa, eshitish organi bu quloq. Quloqning vazifasi tovushlarni eshitishdan iborat. Quloq 3 qismdan iborat: tashqi, o'rta va ichki
qismlardan iborat. O'sha tashqaridan kirgan havo to'siqlarga uchrab, o'sha tashqi quloq, ichki quloqqa, o'rta quloqqa, o'rta quloq ichki quloqqa va bu yerda membrana tolalari tem hosil qilib, tembrga aylanib, tembr o'sha tovushlarni aks ettirib beradi deb aytib o'tib ketadi. Keyingi sezgi a'zolarimiz bu hid bilish organi bu burun. Burunning vazifasi hid va islarni sezishdan iborat. Hozirgacha olimlar o'sha hid va isni o'rganishda bir muncha bahs munozaralarga kelgan, ya'ni is haqida hali yakdil bir fikrga kelingan yo'q, lekin shu haqida ham o'sha tashqaridan kirgan havo burun bo'shlig'ida eriydi va u devor pardasida, o'sha burunning devor pardasida shilliq qatlamida o'sha bug'lar surilib, unda o'sha retseptorlarga surilib, retseptorlardan nervlarga, nervlardan bo'sh miyaga va undan javob reaksiyasi qanday is va hid ekanligini aks ettirishimiz mumkin. Keyingi organimiz bu til, ta'm bilish organi. Bu tilning vazifasi o'sha ta'mlarni sezishdan iborat. Tilni asosan o'sha kolbachalardan iborat. Kolbachalarning o'sha so'rgichlari bor, retseptorlari. O'sha so'rgichlari yordamida ta'mni sezishga yordam beradi. Ya'ni o'shalardan olib, ya'ni tilni uchi ko'proq o'sha shirinni, yonsho'r, achchiq shu joylashuviga qarab, ya'ni barchasi sezadi-yu, lekin shu yerda shu ta'mlarning 4 ta turi bo'ladigan bo'lsa, shularni ko'proq sezadi degan nazariyani keltirib chiqaradi. Ya'ni shu 4 tadan shirin, achchiq, sho'r, nordonni keltirib chiqaradi. Undan tashqari teri sezgisi, teri sezgilarida bir nechta retseptorlarni ko'rishimiz mumkin. Bularda og'riqni, issiqni, sovuqni, bosimni, yumshoq, mo'min shunaqa retseptorlar mavjud bo'ladi. Terida juda ham ko'p. Ayniqsa taktik sezgilarda inson tanasida shu barmoqlarning uchida juda ham ko'p retseptorlar joylashgan bo'ladi. Retseptorlarning joylashuviga qarab sezgilar ham hosil bo'ladi. Muskul pay harakati sezgilariga keladigan bo'lsak, va statik sezgilar ham bunga misol bo'ladi. Muskul pay harakati sezgilar, bular motor sezgilari, goho kinestik sezgilar ham deb nomlanib, ular og'riqni, qarshilikni, organlar harakatini bilish sezgilari kiradi. Ularning organlarda gavda muskullari, paylarda bo'g'imlardan iborat. Ya'ni organlarning tarkibi sezuvchi nervlarning chekka tarmoqlarida mavjud bo'lib, ularning ta'sirida harakat va statik sezgilari vujudiga keladi. Muskul harakat sezgilarining fizik sababi muskullarga ta'sir etuvchi narsalarning mexanik ta'siri va gavda harakatidir. Statik sezgilar esa gavdaning fazodagi holatini sezish va saqlash sezgilari deb aytiladi. Yana keyin dinamik sezgilar bor. Bular harakat sezgilari, statik sezgilar esa shu muvozanat sezgilari ham misol bo'lib oladi. Organik sezgilar bor. Organik sezgilarni Luria ta'limoti bo'yicha bular tub sezgilar emas deydi. Ya'ni bular xush va noxush hislar bilan belgilanadi deb aytib o'tib ketadi. Organik sezgilar bular retseptorlardagi ichki organlarda, ya'ni qizil o'ngach, me'da, ichak, qon tomirlari, o'pka va shu kabilarda joylashgan bo'lib, ichki organlardagi jarayonlar, organik sezgi retseptorlarining qo'zg'aluvchanliklari va ular quyidagilardan iborat. Og'riq sezgilari xush tuyg'ular va noxush tuyg'ular bilan belgilanadi. Shuning uchun ham Luria ularni tub asl sezgilar emas deb aytib o'tdi. Masalan, o'sha yurakning urishi, yurakning sanchishi yoki oshqozondagi o'sha og'riqli holatlar yoki xush holatlarni misol keltirishimiz mumkin bo'ladi. Shuning bilan aziz talabalar, bugungi sezgi haqida umumiy tushuncha mavzuimiz o'z yakuniga yetdi. Xayr, salomat bo'lasizlar.